Ramazanning oxirgi 10 kunlarining toq kechalaridan qidiringlar dedilar. O'tirib, maza qilib, ibodatlar qilib, 1000 ta qazongizni o'qing, qancha savobga qolib ketasiz. 100 ming marta Allohni zikr qiling, tasbih ayting. Jamoat bo'lib 3-4 ta kishi bo'lib turib, oilangiz bilan nafil ibodatlarini qiling. Ayollaringizga namoz o'qib bering. Ahlingizga ibodatni o'rgatib bering. Yaxshi savob olib bering. Bola, men bugun Qadr kechasi. Qadrga ilinib qoladigan bo'lsangiz, 1000 oylik savobni qilgan bo'lasiz. 1000 oylik-a? Bolangizga qilyapsiz yana. Zakotni chiqarmagan bo'lsangiz, zakotni chiqaring. Xuddi 1000 oy zakot chiqargan savobiga erishasiz. Tag'in noto'g'ri tushunib qolmanglar. Bu yog'iga endi Qadr kechasi berib qo'ydim. Bu yog'i ura-ura emas, az birodalar. Savobiga erishiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Allohga qasamki, Ramazon oyida 1000 oydan afzalroq bir kecha bor. Kim undan foydalanib qolmasa, shubhasiz juda ko'p narsadan mahrum bo'libdi, dedilar. Kim undan foydalanib qolmasa, shubhasiz ko'p narsadan u mahrum bo'libdi, dedilar. Imom Ahmad qilgan rivoyatlarida. Aziz birodarlar, uyingizga borguningizcha 11, 12, 1 ozgina o'tirasiz, tasbih o'g'iring. Va aytganimda nafil namozlaringizni o'qing. Eng yaxshisi qazongiz bo'lsa qazongizni o'qing. Necha rakat bo'lsa ham. O'tiring, yaxshi suhbatlar qiling. Uydalaringiz bilan amr ma'ruf qilib bering. Qur'on eshiting, yaxshi ibodatlarni qiling. Bolangizdan bir chiroyli suralarni so'rab oling. Mana imkoniyat tug'ildi. Ha, nechta sura o'tading bugun? O'qib berding? Ha, kech Qadr kechasi ekan, o'tirib chiqishim kerak ekan deb tarix televizorni yoqib olib televizorda gol emas. Yoki bo'lmasa bitta serialni bitta kinoni qo'yib olib, ha bo'ldi, men Qadrni kutib oldim. U bo'lmaydi unday, aziz birodarlar. Bir kecha telefonda ham o'chiring. Televizorda ham o'chiring. Hamma narsangizni o'chiringda qalbingizga quloq soling. Qalbingiz nima deyapti? Qalbingiz Alloh deyaptimi yo'qmi? Qalbingiz kimni gapiryapti? Ko'pincha nima demoqda qalbingiz? Qalbingizga quloq soling. Bir kecha quloq soling, bir kecha. Mana Rasul sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, shunday bir afzal kecha bor. Agar qolib ketsang, afsuslanasan deyaptilar. Qolib ketma. Bu kechani qoldirib yuborma. Keyin afsuslanib yurasan deyaptilar. Haqiqatda afsuslanamiz, aziz birodarlar. O'tgan yilgi qadrni topa olamizmi? Yo'q, topa olmaymiz. Bu yilgi qadrni topa olamizmi? Topa olmaymiz. Bugungi kundagi ro'zani savobini ro'za o'tgandan keyin topa olamizmi? Topa olmaymiz. Ro'zadan keyin million rakat nafil o'qiylik. Bu oydagi nafil ibodatini bermaydi hech qachon. Bu oydagi ro'zani savobini ro'za o'tgandan keyin ro'za tuting, unaqa savob topa olmaysiz. Chunki bu oyda savobini Alloh maqtadi va men beraman dedi. Buni topib bo'lmaydigan kunlarda o'tiribmiz. Topib bo'lmaydigan kechalarga yaqinlashyapti. Topaylik, savobidan bahramand bo'laylik, aziz birodarlar.